Buyurulgan yardım ve tırışçallık. Bedir Urşid'in oylığı alırım. Abdori Erkin Sıdık. Davami. İşkinci. Doğru işlerini tallap kılış. Amerika Mağrıbı'daki STEM programması. Amerika Prezidenti Obama 2010 yılı 16 sentabr günü mündaq degen. Kelgüsüdeki liderler, yani yetekliği üçlerinin kandaq buludgalıqı, biz okuçlarını hazır kandaq tərbiyelişimizgi bağlıq. Bolup mu hazır okuçlarını tabi pen, teknologiya, injinerlik ve matematik kəsiblerden kandaq tərbiyelişimizgi bağlıq. Hemimizden xəvirde bulğunu dək hazır Amerika siyasi, iqtizadi ve hərbi sahalarının hemisi de dünyanın en aldıdı ketuvatıdı. O, hərgizmü aşındaq bir orunga tünügülü erişken bolmasdın, onun aşındaq orunga erişkenlikige hazır birer əsirge yakın vaqt bolup kaldı. Amerika kandaq kılıp, muşındaq bir orunga erişelidi? Bu sualga toluq cevap berişke, mezkur maqala bir muvaffaq sorun emas. Yani, birinciden, o sualnın cevabını toluq bayan kılış, kem diyende birer kitap yezişin talep kılıdı. Yeni bir tarafdan, Uyğur okurmanlarının köpincisi o sualnın cevabını azdır köptür bilidi. Şunlaşkı men bu yerde Amerika Marpı'da hazır yolu koyulu atkan bir programını kısıkçı tonuşturup ütley. Bu programma Uyghur Marpı'da bir məxsus programı süpüde yolu koyulmağın bulup, menin pärzimce bütün Uyghur xalqi hazırgıca başka işler bilen aldıraş bulup gitip, teki bundaq bir nersiga yeterlik dərcide Ahmet berişke yetişip bulalmadı. Amerika Prezidenti Obama yukurdaki bir cümle sözü de mundaq tört kəsbi sahanı tılgı alğan. Tabi pen, teknologiya, injinerlik ve matematika. Bu sözlerinin ingilizcisi science, technology, engineering, mathematics bulup bu tört sözünün baş hərpini qossaq, ingilizce hərplər bilən STEM degen söz hasıl buludu. Mən onu tövəndə uyğurcumu STEM dəb alımın. Hazır Amerika Marpıda yolu qoyulubatqan bir STEM programısı ba. Bu programıqa bir STEM Marpı komiteti rəhbərlik qılıdgan bulub. Bu komitet 13 memleketlik ilim pen organlardan terkip tapkan. Ulanın içi de Marip Ministerliği mi var? Bu komitetinin vazifesi bütün memleket üçün bir tutaş Marip strategisi tüzüp beriş, Marip hıracitini muvaffaq orunlaştırıp beriş, STEM programısını təşkilləş, hem de devlet Marip hıracitinin tövendeki 5 sahadaki rolunu küçeytiş. Birinci, Yesli'den 12. sınıf kışı boğan STEM dersleri. İkinci, bütün halk ve yaş ösmürlerinin STEM kəsipleri bilen şoğullanış, nisbetini özdürüş ve onu saklap meniş. Üçüncü, Ali Mektep toluq kurs oquçularının STEM bilimlerini yaxşılaş. Tötinci, tarixda STEM sahalarda aciz bulup kegen irqi gruppu kişilerge kartılgan yardımını küçeytiş. Beşinci, kelgüsüdeki STEM emgek küşleri üçün zor bolgan aspirantlar marbini layiləş. Prezident Obama 2015 yıllık devlet hamçotu içi de STEM programımız üçün məxsus pul acırtıp,
STEM programmasida yangilik yaratish va STEM programmasi uchun yangi o'qituvchilarni xizmatga olish qatorliq bir qator ishlarni yangi planlarga kirgizdi. Bu ishlarning hammasini qo'shganda Amerikaning STEM ma'rifatini yaxshilash uchun yangi va unumli choralarni tepib chiqdi va ularni yo'lga qo'ydi. Bütün memleket miqyasida STEM derslerini ötüşünün önümlük usullarını yolu koydu. Hem de okuçularının STEM marıpı yeterlik derecede çoğunkırlap kırışını ilgir sürüp, okuçularını emeliyette asallık kullanılaydıgan bilimlerge iyi kılıp, şu arkalık okuçularının STEM sahalarge boğan kızıkışını küçeytudu ve aşu sahalarda kolga keltirdiğin neticelerini köpeytidi. Minin bilişimce, her xil tarihi sebeple tüpeyledin yakınki 5 esirdek vaqt içide Uyghurlar STEM sahalarda dünyanın 6000 vatkan milletler qatarıdın orun elip baxmadı. Bu sahalarda hazır mınaydı aciz. Yakınki 60 yılının mabeyindimu Uyghurlardın STEM sahasida közge körünerlik derecede netice kazanğınlar bek az bolğaçqa. Uyghurlar işçideki danlıq erbablar asasen ijtimai pelle bilen sənətkarlardın təşkil tipip keldi. Xalq arasıda köprak orullaştırdığan paliyetler işide hazır mı sənət ve ijtimai pen paliyetleri asası nisbətini ilgileydi. Uyghur mektəblərdə dərsdən sırt orullaşdırıldığan STEM yəki ilim pən fəaliyyətləri texicə asasən mövcud əməz. Uyghurların muşundaq bir əhval işçidə turub qəlşidiki səbəblərinin həmmisi Uyghurların özü də əməz. Şundaqdım o, millətini gülləndürüş, qudrət tipiş və dünyadaki tərəqqi tapqan xalqlarının səviyyəsiki yetiviliş, işləri üstədə oyilinivatqan və ızdınivatqan qeyrindaşlarımız, çoxum, mağribdiki STEM kəsiblərini intayın moyum orınqı qoyuş gerek. Manı bu, ğəribdiki Amerika qatarlıq əllərinin tez sürətdə tərəqqi qilişidiki ən moyum sırdır. Üçüncü, tərəqqiyyatda doğru işlərini qılğan və işlərini doğru qılğanların misali. Yapıllar, yəhudlar və qırmallar. Mən özümdən burunqı bir qısım yazmaları arqılıq, yapıllar və yəhudlar üstədə xeyli köp düşənçi bərdim. Qırmallar üstədə tix toxtalmadım. Bəlkəm ola üstədə keyincə ayrım toxtalışım mümkün. Umumlaşdırıb etqanda bu üç millətdə Bədr urşidiki müsəlmanlarınkidək etiqad bar və Bədr urşidiki müsəlmanlarınkidək birlik bar. Onlar Bədr urşidiki müsəlmanlardək öz milleti və öz dövlətinin mənfəəti üçün cinini alqınığı elib, özünün barlıqını atab, ən yuxarı dərəcədə qatıq tırşıdı. Həm işini intayın yuxarı dərəcədəki əstaydılıq və intayın yüksək məsuliyyətçilik bilən qılıdı. Onlar anç külməydi, anç bək oynamaydı. Onun ornığa biz hazır qaysı tərəfki qarab ketibatımız, bizden əhdidki təxdirimiz kapalatki iyi mu? Dəb, köp oylaydı. Şundaq boğacqa, gerçi bu üç millət 2-ci dünya uruşıda pütülləy veyran qılıbdılgən bozu mu? Onlar ancı uzun hesablanmaydıqan 70 yıldak vaqt içi də, ixtizadi cəhətdə yeni dünyanın aldığı ötüb kətdi. Məlum məndin etqanda, onlar hazır ixtizadi cəhətdə dünyanı soravatıdı. Bu
3 millatda butun nopos bo'yicha e'tiqod takshi holda kuchlik, ma'rif sapasi yuqori, qattiq tirishish ro'yi va irodasi kuchlik. Bir qism musulmon allari va musulmon rayonlardagi xalqlarda bo'lsa, ahvol dal uning aksichi bo'lganligi, hatto din va axloqdagi samimiyatlikmo ojiz bo'lganligi uchun hozir xalqaroatki ba'zi ziyolilar Yapon, Germaniya va boshqa bir qism taraqqiy topgan g'arb allarini musulmonlari yo'q islomi bor allar deb atab yuqorqidak musulmon allarni bo'lsa musulmonlari bor ammo islomi yo'q allar deb atavatidi. Agar obtaraq o'ylab baqidigan bo'lsangiz, bu so'zlarning bir qism asosi borligini bayqaysiz. Yuqoridagi 3 millat sistem sohalaridami dunyoga boshlamchi bo'layotgan millatlarning bir qismidir. Mening ba'zi materiallardan ko'rishimcha, Yapon nuposining 10% mashina sozlik sanoati bilan munosabatli kasb bilan shug'ullandigan. Amaliyotda sanoatlashgan allarning ko'pinchisida ahvol mushundoq ekan. Yaponlarning texnologiya va injenerlik sohasida naqadar taraqqiy qilganligi hammaylanga ma'lum. Tabiiy fan va matematikada kuchlik bo'lmay turib, texnologiya va injenerlikda kuchlik bo'lish mumkin emas. Isroiliyadagi 25% yahudi nuposi injener ekan. Germaniya bilan injenerlikning ma'nidosh so'z bo'lib kelayotganiga xeyli uzun bo'ldi. 1945-yilda taslim bo'lgandan keyin Germaniyaning besiblangan qismi 4 parcha zaminga bo'lib etilgan. Hamda 1950-yilga kelguncha uning qayt kuchayib ketishining oldini olish uchun uning ig'ir sanoati birlashma kuchlar tarafidan maqsadli holda ig'ir darajada buzib tashlangan edi. Lekin Germaniya yana kuchaydi. Hozir u iqtisodiy jihatda Yevropa birligiga a'zo bo'lgan allani yulayotdi. Hamma ish Allohning o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Men o'zimning burunqi maqollarda bayon qilganimdek, Yaponlarning bir kuchlik yoki muqim din yo'q. Ammo ularning intayin kuchlik e'tiqodi bor. Hamda bu e'tiqod butun Yapon xalqi ichida takshi holda umumlashgan. Yaponlar kuniga 8 soat ishlaydigan kishilar hisobida maosh olib ishlaydi. Ammo shirkatda ishlaydigan yaponlarning ichida kuniga aroq 8 soat ishlaydigan kishilar asosan mavjud emas. Ular normal ahvolda kuniga 10 soatdan ortiq ishlaydi. Ayollar butun vujudini oila va bola tarbiyasiga qaratgan bo'lib, erlar bo'lsa o'zini butunlay shirkatiga otib atgan. Men 80 yillari Yaponda o'qiyotganda ko'rgan bir ahvol shuki, yangi oliy maktab bitirgan yaponlik yoshlar 5 yilgacha atigan soat 9 dan 20 kech soat 10 kech ishlaydigan. Shu jarayonda ular bir rasmiy yaponlik bo'lib cheniqib chiqadi ekan. Yahudilarning bir qismining diniy e'tiqodi bor bo'lib, ularning ichidagi bir qismlarning e'tiqodi intayin kuchlik, yana bir qismi bo'lsa dinsizlar. Isroiliya davlat qurish tarafdori bo'lgan zionistlar dinsizlar bo'lib, ular hozir Isroiliyada yashayotgan yahudilarning asoslik qismini egallaydi. Dunyodagi qiyin kasblarning hammasining peshida yahudilar bor. Ularning butun dunyodagi nuposi aron 13 million atrofida bo'lsa-mu,
hozirgacha tarqitilgan Nobel mukofotining taxminan 3dan 1 qismini yahudilar olgan. Mushundaq ahvoldan biz yahudilarning naqadar tirishchan ekanligini bilib ola olamiz. Taraqqiyotda to'g'ri ishlarni qilishqa va ishlarni to'g'ri qilishqa naqadar qodir ekanligini bilib ola olamiz. Ikkinchi dunyo urushidan burun germanlar dinni intayin muhim o'ringa qo'ygan. Bo'libmi Angliya bilan silishtirganda germanlar haqiqiy dinchilardan bo'lib, o'zining barliq kuchini asosan davlat ichidagi ishlar qaratgan. Mening mo'lcharlashimcha, ikkinchi dunyo urushidan keyin germanlardimi din jihatda zo'r o'zgarishlar bo'ldi. Ularning asosliq nuposimi xudoga ishonadigan, ammo dinchi emas. Spiritual but not religious kishilarga aylandi. Germanlarmi eng tayin qattiq ishlaydi. Vazifani nihoyat yuqori mas'uliyatchanlik va astoydillik bilan o'rinlaydi. Hamda nihoyat ijodchan. Hozir butun dunyo ishlatayotgan ilg'or texnikalarning ichida germanlar ijod qilganlari nihoyat yuqori nisbatni egallaydi. 1760 yildan 1814 yillargacha yashagan germaniyalik danliq faylasof Fichte mundaq deydi. Germanlarning ro'yi bir burkutga o'xshash. U o'zining kuchlik va maxsus mashq qilgan qanotini qiqib, o'zining ig'ir badanini yuqoriga qarab o'rlashga majbur qiladi. Onun bundaq qilishdiki maqsadi chonqur tafakkurlar orqali o'ziga kuch-quvvat ato qiladigan bir quyoshga o'xshash manbaga yaqinlashishdan iborat. Men bu so'zni germanlarning ro'yini nayti ixcham va nayti jonli qalda tushuntirib bera olaydigan deb o'yladim. Yuqorida yasir qazi degandek, agar siz bir yaxshi musulmon bo'lib, o'zingizning barligini atab qattiq tirishmaydigansiz, Alloh sizga bekordan bekorga yordam qilmaydi. Alloh sizga g'albini bekordan bekorga taqdim qilmaydi. Endi biz yaponlar bilan germanlarning yuqorqidagi ahvolidan mundaq bir xulosa kelalaymiz. Siz bir kuchlik dinga ega bo'lmasangizmi, yoki siz davomliq dini ibodat bilan shug'ullanmasangizmi, agar siz o'zingizning barligini atab to'g'ri ishlarni qilish va ishlarni to'g'ri qilish jihatida eng zo'r darajada tirishchanlik ko'rsatadigansiz, Alloh sizning hozirgi dunyodagi taraqqiyotning oldida mengishingizga butun insonlar orasida qaddingizni tik tutib quldak emas odamdek yashashingizga yo'l qo'ydi. Hatto uningga yordam qilishimi mumkin. 4-chi oxirgi so'z. Men o'zimning burunqi maqollarda musulmonlarning qandoq tarixiy sabablar tufaylidan taraqqiyotda dunyoning eng oldida mangan bir holatdan dunyoning keynida qolgan bir holatga tushib qolganligini tushuntirib o'tdim. Musulmonlarni orqada qo'ygan tarixiy sabablarga birinchi dunyo urushi mazgildila xotima berilib bo'lgan. Shundaq turuqliq ko'pincha musulmon allari toki bugungacha taraqqiyotda dunyoning oldida mengayotgan allarga yetishib mang'olmadi. Bir qism musulmon emas, dinimi kuchlik emas allar nihoyatda tez suratda taraqqiy qilib, musulmon allarning ko'pinchisi bo'lsa taraqqiyotda nihoyatda orqada qoldi. Yiliqi bir qism musulmon allari faqat o'z davlatlaridagi yer osti boyliqlarga tayinib hozirgidek yashayotgan bo'lib, agar oshu yer osti boyliqlar tugab ketadigan bo'lsa, ularning qandoq bo'lib ketadiganligi hammaylanga ayon. Men mazkur maqolada hozir taraqqiyotda dunyoning oldida ketayotgan allarning nima uchun taraqqiy qilganligi bilan ko'pincha musulmon allarning
nima uchun taraqqiy qilolmaganligini tushunishga foydali bo'lgan bir qism mazmunlarni bayon qilib o'tdim. Mushu maqolada o'tirib qo'yilgan mazmunlar asosida obdan o'ylanib baqsak, shuni payqaymizki, musulmonlarni taraqqiyotda tuvan saviyada tutib turgan narsa islom dini bo'lmasdan, balki Alloh ayni vaqtda ko'rsatib isbotlab bo'lgan taraqqiyot usullari yoki musulmonlarning bir qism hikmatlarini unutib qolganligidan yoki ulardan voz kechganligidan bo'lgan. Ayni vaqtda Muhammad alayhissalom isbotlab bergan tajriba savoqlar shuki, bir xalq gullanish yoki qudrat tepish uchun cho'qim bir niyat, bir maqsadda zich uyushib, bir yoqidan bosh, bir yangdan qo'l chiqarib, shu zamondagi to'g'ri ishlarni tanlab qilish va shu ishlarni to'g'ri qilish yo'lida jonlarini tikib, o'zlarining borligini atab, eng yuqori darajada qattiq tirishish kerak. Ashunda qilgandala Alloh buyurgan yordamlarni qo'lga keltirgili va g'albiga erishgili bo'ladi. Hamma ish Allohning o'rinlashtirishi bo'yicha bo'ladi. Agar hozir dunyo taraqqiyotining eng oldida ketayotgan allar va xalqlarga qarab baqadigan bo'lsak, mundaq bir ahvolni bayqaymiz. Agar bir xalq gullanish yoki qudrat tepish uchun cho'qim bir niyat va bir maqsadda zich uyushib, shu zamondagi to'g'ri ishlarni qilish va shu ishlarni to'g'ri qilish yo'lida aql ishlatib, jonlarini tikib, o'zlarining borligini atab, eng yuqori darajada qattiq tirishadigan ular mayli musulmon bo'lsin yoki bo'lmasin, Alloh ularning taraqqiyotiga yo'l qo'ydi. Ularning taraqqiyotiga yo'l ochib berdi. Hatto ularga yordam qilishi mumkin. Uning aksicha musulmon bo'lish bo'lmasligi yoki qandoq musulmon bo'lishidan qat'iy nazar, Alloh aqlsizlik bilan ish qilguvchilarga va o'g'rilarga yordam qilmaydi. Alloh aqlsizlik bilan ish qilguvchilarga va g'urullarga g'albilarni taqdim qilmaydi. Dini ibodatlar qattiq tirishchanlikning o'rnini ololmaydi. Bu xulosani hozir dunyoning ko'p joylarida yuz berayotgan musulmonlar bilan munosabatlik cho'ng-cho'ng vaqalarni ro'shan holda isbotlab turibdi. Uyg'urlarning hozirgidek bir holatga tushib qolishiga sabab bo'lgan muhim omillarning biri ularning boshqalar bilan barobar holatda raqobatlashish imkoniyatining yo'qligidandir. Ammo biz bu omilni o'zimizning tirishmasligining bahonasi qilib olsak bo'lmaydi. Uning o'rniga barobar raqobatlashadigan sharoitni barpo qilish yo'lida barlik tirishchanliklarni ko'rsatishimiz kerak. Bu ishni qanday qilish jihatda biz yahudilardan o'rgansak bo'ladigan nurg'un narsalar bor bo'lib, men ularning bir qismini o'zimning yahudilar haqidagi ikki parcha maqolasida bir oz tushuntirib o'tdim. Men hozir ichkirda o'qiyotgan bir qism ukalarning ko'plagan vaqtini o'zligidan din o'rganishga ajratib, maktabda o'tilgan darslarga unchavala ahamiyat bermayotganligini, natijada darslarga yetishib mang'olmas bo'lib qolganligini, ba'zilarining hatto o'qishni yaxshi, ammo o'zligidan din o'rganishga berilmagan saboqdoshlari bilan yaxshi o'tmayotganligini angladim. Men ashu fikrlardan, men yuqorida tunishtirgan Badr urushidan yakunlab chiqilgan hikmatlarga diqqat qilib qo'yishini o'tinaman. Ya'ni siz qanchalik yaxshi musulmon bo'lib kelsingizmi? Agar o'zingiz o'rinlashga tegishli rasmiy vazifalarni barligingizni atab, jiningizni tikib, eng zo'r darajada tirishchanlik ko'rsatib turib ado qilmaydigansiz, Allah sizni yaxshi ko'rib ketishi, sizga tiligingizni berishi natayin. Agar siz musulmonlikning farzlarini nihoyatda yaxshi ado qilib,
öz milletinizge köngül bölmüsünüz. Milletinizden kudret tapqızış yolida kılışk tegişlik işlani özünüzden barlıqını atap durup kılmısınız. Siz ne Allah yaxşı görüşe natayın. Eğer mektedeki okşanız ne? Özünüzden barlıqını atap en zor darcıda tırışçalıq göz tüp durup ilip mağmısınız. Allah'ın siz tilgen nerslani sizge berişi natayın. Bu cahatta hemmini bilgici bir Allah'tır. Bedir orışı bizge en güçlük dercede bildirgen nersi şu ki, bir xalq kudret tapmakçı buladıken, yaxşı musulman buluştun başka yana, çoğum kudret tepişinin en önümlük usuludun, en zor dercede tırışçalıq göz tüp durup paydılınış gerek. Onda kılmaydıken, kişiler tilgenini Allah'ın berişi natayın. Мен Ясыр қазының лексиялардан мұндақ мәзмұнным аңладым. Мұсылманлар Мәдинеге көчіп беріп, дәсләпкі 5 жылдық вақыт ішіде еліп баған жаңлар жарияныда, мұсылманлар бәзіде намазны өз вақытыда оқыса, ұрышты зиян тартыдыған әхваллағы дұч кәген. Шындақ вақытларда Мұхаммед алейхиссалам бір қысым сахабаларының намазны өз вақытыда оқымай, оны кейін яхшы пұрсат тапқанда толықлап оқышығы жол қойған. Мектеп оқышы білен башқы ішланың мұнасыбытыны тоғыр бір тарап қылышта. Юқырдыки әхвал бізге бір қысым хикметләрні үгітеді. Ішкірді оқуатқан ұқыла өзімізді гүлләндіріштіки бір зор пайдалық күч. Biz faqat o'qish bilan boshqa ishlarning munosabatini to'g'ri bir taraf qilib, maktabdagi fursatdan eng zo'r darajada to'liq foydalanib, bilim olib, qobiliyat yetildirgandila, andan bu zo'r kuchni bir haqiqiy foydali omilga aylantira olamiz. Allohni mo shu orqali xush va rozi qila olishimiz mumkin. Қысқысы, Аллах сахабылар дәвірділі мұсылманлағы қандық яшаш керекілігіні көрістіп бәген. Мұсылманлар болса, оны ұнтылып қаған, яғы оныңдың вазгәчкен боғашқа, ғазырқыдәк бір начар халәдік түшіп қаған. Әгер мұсылманлар біз мүшінің ішеді, ашу көхәріні қайтадың тепіп, оныңдың яқшы пайдылын декен, Оланың бұныңдың кейінгі тәқтері чоқым ғазырқыдың көп, яқшы болуды. Адам қаттық ішілігенге өліп кетмейді. Аз ұқылығанғы мұ әм шындақ. Әмеліетті, дүниядегі чоң-чоң ішіланы қылалыған кішілерінің әмісі аз ұқылап қаттық ішілешіне чәктін сәл ашыр бейтеді. Чоң-чоң ішіланы қылалыған мүлләтләмі әм шындақ. Әгер дүниада мұсылманлары жоқ, әмма ислам бар дәулет, хақиқаттан мо мәвжуд дейлі деген, Япония оның әң типик мисалы бола алайды. Японлар қаттық ұйышты ва жан тикіп қаттық тырышты мо дүния бойынша әң алдыда тұрды. Мәйлі әрлер болсын, яқы аяллар болсын, ұзын өмір көрішті мұ, япылар дүния бойынша бірінші орынды тұрды. Яғни, бәдір ұршыда ұспатланған әхваланы өлчем қығанда, дүниядегі мүлләтлер арсыда япылларының бұйырылған ярдамләні қолғы кәлтүрішке шәрті әң тошыды. Олар әмілетті мұ, бұйырылған ярдамге әң көп ерішкен болышы мүмкін. Япылар тұтқан елні тұсса, башқыламу бұйырылған ярдамге толық ершәліші мүмкін. Япылар тұтқан елні тұссақ, бізму бұйырылған ярдамге толық ершәлішіміз мүмкін. Мән бұл мақалыны әз әрі қеріндішіміздің еқінқы бір мақалысыдекі мұны бір абзас сөзі білән ақырлаштырымен. Шуны билиш керек ки, Алла нәтижені тәқдір қылғандак, сәбәпнімі тәқдір қылды. Алла тәқдір қылған нәтижелеге сәбәпсіз еткілі болмайды.
Dünya ve ahiretnin işlerde sebepsiz neticeye erişilmeslik oxşaşlı bir kanuniyet. Çünkü dünya ve ahiretteki Allah'ın kanuni bir. Bu doğruda Allah mundaq deydi. Her kandaq bir kavim özünün ahvalını özgertmegece Allah ulanın ahvalını özgertmeydi. Sura Ra'id 11. ayet. Makalı tamam. 2014 yılı 31. oktyabr.